tumani hokimi Alixanov. Men aytgan mutasaddilar mikrofon oldiga chiqsin. Andijon viloyati studiyasi. Andijon tumani hokimi Egamberdiyev. Asaka tumani hokimi Alixanov. Paxtaobod tumani hokimi Usmonov. Demak, Andijon tumani hokimi Egamberdiyev janob oliylar. Ayvonda o'tirmayaptilarmi selektorda? Hamma mana ko'rdi, butun dunyoga sharmanda bo'ldik sizda anavisiz bilan. Hayvonda o'tirib olib, masofani saqlash bahonasi. Esa nimaga sektor rahbarlarini oldingizga o'tkazib qo'ydingiz keyin? Masofani saqlamoqchi bo'lsangiz. Fuqarolarga nisbatan hurmatsizlik, dimoqdorlik, kibr havo. Bu nima degan gap bu? Butun jamiyatimiz ijtimoiy tarmoqda qizg'in muhokama e'tirozlarga sabab bo'lgan. Jamoatchilik oldida siz o'zingizda emas, siz Andijon tuman hokimligini emas, siz butun davlat tizimini, butun prezident komandasini obro'sizlantirishga olib keldingiz. Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimiz qaror qabul qildilar. Birinchidan, siz egallab turgan lavozimingizdan bugun ozod qilinasiz. Ikkinchidan, sizni bu xatti-harakatingizga huquqiy baho beriladi. Chiqib keting zaldan. Asaka tumani hokimi janob Alixanov, yer ajratish masalasida 56 ta qaror bilan 2390 gektar yer noqonuniy ajratilgan. 2021-22 yillarda 1,5 yil ichida yer bilan bog'liq noqonuniy holatlar bo'yicha 15 ta jinoiy ish qo'zg'atilgan. Hurmatli do'stlar, shunday-a? Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimizni qarorlari bilan siz ham lavozimingizdan ozod etilasiz. Chiqib keting zaldan. Sizning haqqingiz yo'q bu zalda turishda. Paxtaobod tumani hokimi qani? Usmonov janoblari, har bir oila tadbirkor dasturi doirasida Barlos asali fermer xo'jaligiga chorva hayvonlari uchun 4 milliard 800 million so'mlik 291 ta imtiyozli kredit berilgan. Sizning topshirig'ingiz bilan hozir fuqarolarga qo'ylar haqiqatda yetkazib berilganligi va boshqa holatlar o'rganilmoqda, alohida tekshirish bo'lyapti. Bu o'ziga yo'liga ikkita boshqa holatlar isboti bilan, dalili bilan, rasmi bilan, audiosi bilan mana stolimda turibdi hozir. Bugun hurmatli prezidentimizning topshiriqlari bilan siz lavozimingizdan ozod etilasiz. Zaldan chiqib keting. Shuhratbek Qo'shoqboyevich, hozir mana shu 3 ta hokimni masalasini tezkor hal qilasiz, nimasini olib berasiz. I bularni hozir binodan chiqib ketishdi, udostoveniyesini olib qo'ysin. Sharmanda qilib chiqarib yuborsin binodan, kimcha yaqinlashtirmasin. Farg'ona tumani hokimi Mo'minov janoblari, mikrofonga keling. Assalomu alaykum. Hozir siz ham juda yaxshi bilasiz, alohida jinoyat ishi qo'zg'atilgan, konkurssiz yer maydonlarida ajratish bo'yicha qarorlar chiqarilgan sizni tumaningizda. Unumdor bo'lgan 25 gektardan ko'p yer maydonini biriktirish evaziga nimalar bo'lganini ham juda yaxshi bilasiz. Janob Mo'minov, yozmasangiz ham bo'ladi, kitobchangizni yoping, ruchkangizni kistangizga soling. Hurmatli prezidentimizni bugungi qarorlari bilan Farg'ona tumani hokimi Mo'minov egallab turgan lavozimdan ozod etildi. Zaldan chiqib keting. Xayrulla Qaytbayevich udostoveniyesini topshirsin. Proходной. Hali u jinoiy javobgarlikka tortilish-tortilmaslik masalasi bo'yicha 2 haftada gaplashamiz. Samarqand viloyati studiyasi. Nurobod tumani hokimi chiqsin. Yo'ldoshim janoblari, yangi hokim yarim yil ham bo'lmadi hali. Bu kishi menimcha hokim degani zo'ravonlik qilish kerak, hokim degani man deb turib olish kerak. Hokim degani bu bir bilmadim, bir to'ralarcha bir yondashuv bilan ishlash kerak deb tushunsa kerak. Yarim yillik hokimimiz mana. 23 avgust kuni berilgan vazifalarni o'z vaqtida bajarmaganini ro'kach qilib, tuman hokimligi devonxona bo'limi mutaxassisiga nisbatan jismoniy kuch ishlatgan. U bechara devonxona xodimi xohlasa ham bechara u andisha qilganidan, tarbiyalik bo'lganidan javob qaytara olmaydi. Bu nechinchi asrda yashayapmiz? Bu yangi O'zbekistonga munosib hokim shunday bo'ladi. Idora va tashkilotlar rahbarlarini, qo'l ostidagi xodimlarni fuqarolar oldida turli haqoratli so'zlar bilan kamsitishni o'zingizga odat qilib olgansiz, janob yo'ldosh. Kim sizga ruxsat berdi? O'zingizga, oilangizga, butun viloyatga, davlat tizimiga isnod keltirdingiz. Hamma har bitta aytgan haqoratomuz so'zlaringizni audiosi ham bor, rashifrovkasi ham bor, hammasi turibdi. Eng ayanchlisi, achinarlisi, hurmatli prezidentimiz ham shuni hammasini ko'rib, eshitib juda ham qattiq ranjidilar. Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimiz qaror qabul qildilar. Siz hokimlik darajasiga munosib emassiz. Shuning uchun bugun siz lavozimingizdan ozod etilasiz. Zaldan chiqib keting, udostoveniyesini olib qo'yinglar. Chiqib ketayotganda
Vazirlar Mahkemesi stüdyosunu yokuydu. Janob Atamuradov, Uzbek Chorva Nasl Agentligi direktörü. Kattakon, çıkayım mikrofonu. Bütün dünya desegem adaşmayımız. Mange çetelden hem yuvarıştı sizde sargızaçları izdi. Telegram orkalı. Namangan vilayeti de hizmet safarı devamıdır. Ve hakeza hakeza mayla hamman altta etmeyim hakeza. Namalakı genizde hamma kurdu. Bu mutlaka devlet organı, yani bu respublika organının rakbarını bir hat hareketige, derecesige, lavazımige doğru kemeydigen hala. Devlet tizimini siz şarma... da qilib obro'sizlantirdingiz. Mana hammani oldida hozir turish munosibmi sizga? Bankda qancha ishlagansiz, boshqa qilgansiz. Hurmatli prezidentimizni qarorlari bilan bugun siz ham lavozimingizdan bo'shatilasiz. Chiqib keting zaldan, janob Atamuratov. Udostoveryeniyasini topshirsin axroniga. Surxondaryo viloyati studiyasi. To'rabdiyev, sizni o'zingiz ham ko'p tuman hokimlari, sektor rahbarlariga ham o'rnak bo'lmayapsiz. Men majburman sizga bu gaplarni aytishga bugun hammani oldida. İnternetlerde çıkıp ketgan gaplar, montaj dediyiz, başka dediyiz, hammasını topşırıq bilen bana ekspertize kılındı, başka kılındı, hammasını uzizde etken gaplarıyız ve hakkası. Bugün hürmetli prezidentimiz topşırıqları bilen sizde iş hakkıyızda 40% miqdarda cerimege tartış, çarası kuruluş doğrusu da karar kabul kılındı. Ve umuman